Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim, qanday sog' salomatmisizlar? Oila a'zolaringiz bilan hammangiz sog' salomatmisizlar? Sizlar bilan yana mana o'z video profillarim orqali ko'rishib turibmiz. Sizlarga ikkita uchta she'rlarim bor, sizlarga o'qib bermoqchiman. Eshitasizlar degan umiddaman. Bu she'rim hozirgi sallohasi pushaymon degan she'r. Jahlga erk bermang, o'zingiz asrang. Jahlga erk berib g'aflatda qolmang. Siz o'z boshingizga balolar solmang. O'z yoringiz pichoqlab pushaymon qilmang. Oxir siz sudlanib qamoqqa tushmang. Bolalar mehridan siz badnom qilmang. Jabrni siz o'ziz ko'rmaysiz aslo, farzandlar ham ko'rar bularni hatto. Jahl chiqsa hatto ketarkan aql. Jahl chiqsa bos o'zing, so'ng bo'lma johil. Hayotingga dog'lar tushirmagin hech. Jumboq chigal ishlar obdon o'ylab yech. Keyingi pushaymon afsus endi kech. Mo'min banda bunga tushmasinlar hech. Mo'min Umurzoq 2025-yil 6-oy 29-cheslada yozildi bu she'r. Endi sizlarga so'nggi pushaymon degan yana bitta shu sallohada she'rimi ta'sirlanib kechasida uyqum qochib yozgan she'rim bor. Shuni sizlarga o'qib bermoqchiman. Tavba tavba deyman, astag'firulloh. Barchasiga guvoh yagona Alloh. Rashk o'tida bir kelin o't bo'lib yonsa, oxiri chidolmay o'zini ossa. Farzandlari ortidan chinqirab qolsa, ularni kunlari o'gay onaga qolsa, o'gay ona boshiga it kunin solsa, yetimlar yig'lashib och nahor qolsa, bularga chidolmay falak yig'lasa, bolasin dog'ida ona yig'lasa, hun ko'z yoshlar bilan bag'rin tig'lasa, tosh bag'ir kuyovlar buni bilmasa, bu ochiq ko'zlari nechuk ko'rmasa, to'g'ri gapni aslo hech tushunmasa, bu ketishda bilmam Xudo urmasa. Boshi toshga tegib ochilgay ko'zlar, so'ng pushaymon qilib Xudoga so'zlar. Hayotidan nolib bo'tadek bo'zlar. Bunga kim aybdor? Aybdor o'zlar. Shuning uchun vaqt bor, ko'zlaringni och. Shuning uchun vaqt bor, ko'zlaringni och. Balo qazolardan vaqt borida qoch. Dardu hasratlaring chin do'stingga soch. Mol dunyo deb banda mo'min qilma ko'zing och. Mo'min Umurzoq 2025-yil yozildi bu she'r. Endi sizlarga tavba qilganmiz degan yana bitta she'rimni aytib bermoqchiman. Dunyoni suv bossa, o'rdakka ne g'am. Azaldan bo'lib kelgan kimdanda kam. Yetimning ko'zlari hech bo'lmasin nam. Bandalar o'zgaga qilmasin alam. Hayot birdek o'tmas, bu qiziq olam. So'zlarimni eshit, sen shirin bolam. Hatto jonzotni ham jufti bor erkam. Senga jon omonat yaratgan egam. Ofat balolarni
keltirma deymiz. Tiz cho'kib duoda tavba qilgaymiz. Sen buyuk qudratsan, buni bilgaymiz. Kaft ochib faryod ila tavba qilgaymiz. G'azabingni bizlarga sochmagin deymiz. Bor siring bandaga ochmagin deymiz. Falokatlar boshga solmagin deymiz. Astag'firulloh deb tavba qilgaymiz. Shayton yer yuzidan quvilsin deymiz. So'ngra aslo senga shak keltirmagaymiz. Mo'min Umurzoq 2025-yil yozildi bu she'r. Endi sizlarga 4lik she'rim bor, shuni ham o'qib bermoqchiman. Qarg'a kuzgunlarga to'lmasin hayot, odamlar ongida saqlansin bayot. Yovuzlikka olam to'lmasin hayhot, bunda inson umri bo'lurlar barbod. Endi sizlarga yana bitta she'rimni ham o'qib bermoqchiman. Gap qilmangiz degan bu she'r. Sevishganlar haqida. Sevishganlar sevishsinlar, sevgisiga erishsinlar, bu ishqdan mast bo'lishsinlar. Gap qilmangiz, o'z holiga qo'yib bering, shart sharoit qilib bering, bir-birlarin sinab ko'rsin. Gap qilmangiz, sevgi asli katta ummon, to'zg'atmasin kuchli to'fon, bo'lib qolmang balogardon. Gap qilmangiz, oralari buzilmasin, sevgisiga dars ketmasin, ikkisiga ko'z tegmasin. Gap qilmangiz, chin sevgisin asrasinlar, bir-biri uchun yashasinlar, mag'rur qadam tashlasinlar. Gap qilmangiz, bir-biriga sodiq bo'lsin, sevgisidan ko'ngli to'lsin. Duo qiling, baxtli bo'lsin. Gap qilmangiz, sevgi asli gunoh emas, sevmaganlar buni bilmas, oqil inson kir qidirmas. Gap qilmangiz. Mo'min Umurzoq 2025-yil yozildi bu she'r. Sog' salomat bo'linglar. Endi meni tinglab, she'rlarimni eshitib, qo'llab-quvvatlabganlar murod maqsadlarga yetsin. Hamisha xonadonlarda solih salomatchilik ularni tark etmasin. Xonadonlariga fayz baraka, o'yin kulgi, quvonch shodliklarga to'lsin. Xonadonlari yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Aziz vatandoshlarim, bor bo'ling, salomat bo'ling, omon bo'linglar.